Mana bir boshdan boshlayapman. Mana gapiringizlar endi. Yo'q, bir boshdan Akam gapirdi, Ha, aka gapirdi. bir boshdan. O'rganni gapiramiz. Ha, sen uzoq Bir boshdan endi. Bola erkaklar gapirsin, ayollarga nima? Ha, nima qo'sha qarisin, baxtli bo'lsin. Yaxshi to'ylar, qo'sha to'ylar qilsin Akmal. Sog' salomatgina ishlab kelsin. Ilohim yetkazib kelsin. Qo'sha qari ikov. Rahmat kelganlar uchun hammalaringizga. Rahmat. Ha. Aka, Bir qo'ysin. Ha, sog' yuringlar hamma. Menmi? Akamiz Sog'lik, salomat bo'lsin. Dunyo tinch bo'lsin. Qo'limga olay. Ha. Ikkita bo'lamiz. Iloyim Akmal bilan qo'sha qaringlar. Ilohim ha. Bolalarni huzurini, yorlar kamolini. Doim yaxshilik kun bo'lsin. Doim to'y qilib beraman, safrandan chiqib beraman. Shunday. Amaga kelib qolsin. Qo'sha kelin. Evara chevarlar ko'p. Arasiga kelib qolsin. Ilohim. Sog' salomat yuring. Gapdimi? Amakkammasini yangam aytadi, boqma. Yetkazadi. Katta yigit bo'lsin. Ha? Bizda nima gap bo'lyapti, nima qo'yapti? Akmaljon, Vaqti seni chaqiryapti. Ha, Akmal bilan qo'sha qaragin. ha de. Baxtini sog' bo'lsin, bolalarning kamolini ko'r. Rosoming hamma shukr soching bo'lsin. Og'aning oltin topgan tilla bo'lsin. Kelin bilan qo'sha qarayver. Baxtingni otangning sog' bo'lsin. Ilohim. Uning oltin topgan. Jilovni rosoming shukr soching. Mana shunday davrlar borsa buzilmasin. Mana davlat idorasida o'tiray. Yetkazib kelsin. Boyqul emas ha bu kishi aka. Qo'lg'illar. Soat 12 gacha telefon qilmasa boyag'ini bo'ladi. Oqshom bilan tikka turib chiqadi, stol ko'tarib. Ular hali nima qilib Bayram a? Bayram qilib U kuni ha nima qilibdi yubileyimizni, to'yimizni nishonlab, sizlarga farqi yo'qmi? O, bo'laveraman desam bizlarga deydi, zig'ich bo'lib ketamiz bu yerda bo'lmasa deb qo'yadi. Beshinchi. Shunday ta'zimimiz Ha, hamma bor. Shunday. Ko'z tegmasin aka. Bugun aynib o'tiribdi-da ukangiz. Ey. Ha? Ayting, nima? Uni aytganda u hozir odamlarga aytsang hamma qochadi. Undan nima 12da aytadi hammadan. Ha, borlaringizga shukur. Menga shu gapni aytaman. Ha. Biza